Bundan keyin bitta futbol, shunaqa qilib tugatamiz. Do'stlar, like bosib obuna bo'lib qo'yaylik. Iltimos. Roblox o'ynamiz, lekin bugun. Voy, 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 Krisa. Bizi meni sheriklarim bitta ham tashlamayapti. Hali ikkinchi o'yin bor, yutqizsa ham. Men hamma videoda to'liq ko'rsataman, yutqizamanmi, yutamanmi? Men oxirigacha ko'rsatib, yutqizganimni ham tan olib, kerak bo'lsa ko'rsataman. Menga birinchi o'rin shart emas. Menga aldamasdan faqat to'g'ri o'ynash muhim. Aldamaslik вообще kerak emas, bolalar. Sizlar ham masalan YouTube'dan kontent olyapsizlarmi yo video qo'yyapsizlarmi, aldamasdan hammasini qo'yinglar. Shunaqa bo'ldi. Mana. Yutdik, muhimi yutdik. Yutganimiz ham yaxshi, yutmaganimiz ham yaxshi. Yutmasak ham, yutsak ham baribir ikkinchi o'yin bor. Mana hozir. Joylashish olay. Ketdi birinchisi. Dang. Yo'q. O'qim bormadi. Aylantiramiz, qaranglar. Voy, o'xshamadi. Oh, oh, sherigim. Mana yutdik. Endi futbol o'ynaymiz. Bunda har xillari bor mana. Mana shunaqa o'yin o'ynaysizlar xohlasanglar, futbol masalan, jeton bor mana, manaqa to'plash mana. Xotzey bor, keyin basketbol bor. Shunaqa mana yulduzcha to'plashingiz mumkin xohlasangiz. Shunaqa har xil o'yinlar bor. Shunaqa qilib o'zinglar ko'tarasizlar. Mana futbol. Futbolni ham boshlaymiz, keyin video tugatamiz. Bolalar, iltimos like bosib obuna bo'lib qo'yinglar. Uni ham boshlaymiz. Bismillah deb. Bolalar, kommentariyaga Free Fire'mi yoki PUBG Mobile mana shuni yozib yuborsanglar, qancha ko'p komment yig'gan o'yin ashuni o'ynaymiz. Menda hattoki PUBG bor.